Hamma orom olayotgan vaqtda kimdir yurt tinchligi uchun posbonlik qiladi. Biz har kuni, har daqiqa fuqarolar xavfsizligi yo'lida xizmatdamiz. Har bir chaqiriq mas'uliyat, har bir qadam burch. Mana shu tinchlik va osoyishtalik bizning eng katta mukofotimiz. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni muborak. O'zbekiston tinchligi bizga omonat.